Lekin bergan подарка sini begasi o'g'irlab ketyapti, qo'limdan bitta kishi olib qo'ydi. Lekin man o'g'irlaganim yo'q edi o'sha подарка ni. Kerak emasdi. Qaytib boshqa man chaqirmasin, iltimos. Bu yil emas, 2 yildan beri mana shunaqa ahvolga tushib qolaman. Toshkentda obodonlashtirish xodimasi 8 mart kunida sharmanda qilindi. Yashnobod tuman obodonlashtirish boshqarmasi xodimlarini bayram bahona aldab chaqirishdi. Ular tadbirga kelganidan keyin sovg'a berildi, lekin oradan ko'p o'tmay qo'llaridan qaytarib olindi. Iltimos, endi chaqirmanglar. 2 yildan beri shu ahvol. Birovning sadaqasi kerak emas menga, deydi ko'zida yosh bilan murojaat qilgan ayol. Assalomu alaykum. O'zbekiston xotin-qizlari. 8 mart bayrami bilan tabriklayman. O'zim Yashnobod tumani obodonlashtirishda ishlayman. Bugun bizni bayram tadbiriga chaqirganida Koreya ishxonasini ichiga, lekin bergan подарка sini begasi o'g'irlab ketyapti, qo'limdan bitta kishi olib qo'ydi. Lekin man o'g'irlaganim yo'q edi o'sha подарка ni. Kerak emasdi. Qaytib boshqa man chaqirmasin, iltimos. Bu yil emas, 2 yildan beri mana shunaqa ahvolga tushib qolaman. Manga birov sadaqasi ham kerak emas, iltimos. Butun O'zbekiston xalqi ko'rsin, iltimos. Ko'rsin. Ular rozi bo'lsin, olgan oyligim arzimagan pul, lekin menga o'sha narsa kerak emas. Chaqirgandan keyin odam sharmanda qilmasin. Man o'g'irlik bilan bolalarimni boqmaganman. Iltimos, shunga chora ko'rishinglarni so'rayman. Bu qanday bayram? Hurmat o'rniga haqoratmi? Fikrlaringizni izohlarda qoldirib, videoga bir dona layk bosib qo'yishni unutmang.